Mashalloh, bundaqa arashan qo'yni ishqibozi bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring, qo'ylarni o'ta qitmirlardan chiqadi. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on arzonchilar o'pimizlar qishlog'idamiz. Obunachilar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turib, bittadan like bosib, tirs-tirs bomba turasizlar. Arashan qo'chqor ishqibozlariga obunachilar tordona kelgan. Birinchi partiyamizga xudo xolasa puliga arziydigan arashan qo'chqorcha olaman degan obunachilarga xudo xolasa soni 4 dona. Yuzlarni ham qaranglar, mashalloh deydigan variantlaridan. Lekin qo'ylarimiz tavsiya qilib qolamiz obunachilar. O'ng qo'ylar yuziga bir ahamiyat berasizlar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa munchog'i borlardan so'ragan obunachilarimiz uchun obunachilar yuzlari ham shalpon quloq 4 dona. Bitta yenda xudo xolasa bir kishini qo'rasidan chiqqan arashan qo'chqorchalar olaman degan akalarimiz uchun xudo xolasa yuzlarini qaranglar, mashalloh. Mana qo'ylarga like bosib ideal arashan qo'chqor so'ragan obunachilarimiz uchun xudo xolasa obunachilar 4 dona qo'chqorchamizga ham birinchi partiyamizga puliga arziydigan variantlardan sifatlari zo'rlaridan olaman degan obunachilarim bormi deydi. Xudo xolasa obunachilar shoshilib qolinglar. Bunaqa narxda bunaqa arashan qo'chqorlar topa olmaysizlar. Xudo xolasa mana yuzlariga bittadan ahamiyat berasizlar. Bittadan like bosib qo'yadigan joyi lekin deysizlarda bosib yuboradigan joyi haqiqatda. Jigar shu qo'yni olmasangiz qo'ya olmaysiz. Bu narxda tovuq ham olyapsizlar, to'g'risi gap. Narxi arzon bo'ladi. Unaqa dollar, pollar o'ynalmaydi bizda obunachilar. So'mda bo'ladi xudo xolasa. Qo'ylarni yuzlari ham o'ta chiroyli, go'zal variantida. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar. Tavsiya qilib qolamiz obunachilar, xudo xolasa. Bunaqa narxda bunaqa qo'zlar ola olmaysizlar. Shoshiling. Ular narxi o'zi 29 shunaqa chiqaradigan. Nima qilyapti turdik? 2 million 900 mingdan chiqaramiz deyap turdik. Bo'lsa obunachilarga bo'lsin dedim. 2 million 800 ming so'mdan. Maza. Maza qilinglar mana. 2 million 800 ming so'mdan oxir narxi. Telefon qiling, xudo xolasa dastlabki xizmatlar ichida chiqarib yuboramiz. 2 million 800 ming so'mdan bunday arashan qo'chqor so'ragan akalarimiz shoshilib qolinglar obunachilar. 2 million 800 ming so'mdan boshqa yerda bermaydi bunday qo'chqorlarni. Shoshiling, xudo xolasa bunaqa narxda bunaqa arashan qo'chqor topa olmaysizlar. Dumbalari ham tikka dumba, o'ta udoridan, легендарный variantlardan so'ragan akalarimiz. Undan keyin mana qora variantlardan, hisor variantlardan ham bor obunachilar. Yuzlarni qaranglar, mashalloh, ketdik o'shalarga. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga qo'chqorlarni o'ta kattalaridan, легендарный variantlarida ekishga o'xshaydiganlaridan so'ragan akalarimiz uchun, lekin bular ektish emas, obunachilar, 6 oylik qo'zilar. Lekin qo'ylarimiz bor-u. Bittadan like bosishga arziydimi, arzimaydimi deydi. Xudo xolasa qo'ylarni like'ni tirs tirs bosib boslar, xudo xolasa narxini suv tekin qilib beramiz obunachilar. Qo'chqorlar sifatlarini qaranglar, mashalloh. Buni qo'chqorlar bozorda 38-37 bo'lib ketdi. Bizda hammasini olganga 3 millionni ham pastida qilib beramiz obunachilar. Bittadan like bosib qo'ysalaring bo'ldi. Qo'yni narxi Azbek yuzda arzon chiqadi deymiz obunachilar. Xudo xohlasa shoshilib qolinglar. Bunaqa narxda bunaqa hisori qo'chqorlar topa olmaysizlar. Qo'chqorlarni qaranglar. O'ta katta легендарный variantlardan so'ragan obunachilarimiz xudo xohlasa qurbonliqqa boqib, maza qilib boqib yuraman degan akalarimizga xudo xohlasa qurbonliqqa o'ta aytadigan variantlaridan qo'chqorlarni o'ta легендарный sifatlari zo'rlaridan olaman. Yeb ichishi ham udar bo'lsin degan akalarimiz uchun mana obunachilar shoshilamiz. Xudo xohlasa bunaqa narxda bunaqa qo'chqor topolmaysiz. Qo'chqorlar kattaligini qaranglar. O'ta limuzin variantlardan so'ragan akalarimiz xudo xohlasa sifatlari ham zo'r qo'chqorlarimizni. Obunachilar, bularni yeb ichishlari ham o'ta zo'r xudo xohlasa. 6 oylik плюс минус variantida qo'ylarimiz o'ta sifat, yuzlarini ham qaranglar. Qurbonliqqa olib boqaman degan obunachilarimiz xudo xohlasa narxi bo'ladigan narxi 2 million 800 ming so'mdan telefon qiling, xudo xohlasa dastlabki xizmatlar ichida qilib chiqarib yuboramiz. U 3,5 million, 32, 3 million 29 ham yo'q mana. 2 million 800 ming so'mdan bo'lsa bo'lsin, obunachilarga bo'lsin. Xudo xohlasa bunaqa narxdan bunaqa qo'chqor topa olmaysizlar obunachilar. 2 million 800 ming so'mdan nima bo'lsa bugun bo'lsin. Xudo xohlasa arzon kayflarda so'ragan akalarimiz uchun mana. 2 800 000 so'mdan. Bunaqa narxda bunaqa hisori qo'chqor topolmaysizlar, obunachilar. Shoshiling, xudo xohlasa, qo'chqorlarni asl легендарный variantlarida, asl hisorlardan, kashtan variantlarida so'ragan akalarimiz qurbonliqqa aytadi, xudo xohlasa, qo'ylarimiz. Qurbonliqqa bir qator semirtirib turib, oyoq qo'llarni uzun zo'rg'a bo'ladi qurbonliqqa, xudo xohlasa, qurbonliqda sotsalaring, нормальный puldan sotib olasizlar qo'chqorlarni. Mo'lovlari o'ta katta, xudo xohlasa. Undan keyingi partiyalarimizga ham bor, obunachilar. Layk bosib, kommentariy yozib qo'yish esdan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyalarimizga yanada barra qo'z so'ragan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, obunachilar, qulog'i butun variantlaridan. O'ta zo'rlarni olaman deya yurgan obunachilar bo'lsa, soni 8 bosh, obunachilar. Bittasi qo'chqor, qolgani sog'liq. 7 donasi qo'chqor. Yeb ichishini qaranglar, jonivorlarimiz, mashalloh. Qulog'i butun hammasini, xudo xohlasa, narxini ham iloji bo'lsa, bitta tovuqni ham narxida qo'yaveramiz. Bo'lsa bo'lsin, bugun bo'lsin. To'g'rimi, obunachilar? Qo'zilar mana yeb ichishlarni qaranglar jonivorlarimizni. Xudo xohlasa, o'ta zo'rlardan. Qulochlari ham butun kelgan. Maza qilib olib boqib yuraman degan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, bundan bari shaqirqi solishim kerak, undaqa deb o'tirilmaydi. De haydaverasizlar o'zi. Ariqni bo'yida o'zi o'tlab keladigan variantlarda, obunachilar. O't yeyishini qaranglar, jonivorlarimiz soni 8 bosh. Bittasi qo'chqor, 7 donasi urg'ochi, obunachilar. Mana hoji bolalarimiz uchun, xudo xohlasa, narxini bor-u. Bu narx yolg'onmikin, rostmikin deb sira telefon qilinglar, xudo xohlasa. Narxi aldab chiqaramiz biz, rostdan chiqaramiz, xudo xohlasa. Qo'ylarimizni qaranglar, o'ta o'donlarida, xudo xohlasa, zo'rlarini olaman, baqib yuraman degan hoji bolalarimiz uchun, xudo xohlasa, bir kishi olsa maza qilib boqib yuradi. Soni 8 bosh, obunachilar. Bittasi qo'chqor, qolgani sog'liq. Xudo xohlasa, tavsiya qilib qo'yamiz. Bunaqa narxda bunaqa qo'y ololmaysizlar. Qo'ylarni qaranglar. O'ta sifat, xudo xohlasa. Qo'ylar, xudo xohlasa, bundan bariga 1 so'm sarfsiz qo'y boqaman degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, obunachi, tavsiya qilib qolamiz. Bunaqa narxda bunaqa hisori qo'chqor sovg'a ololmaysiz, obunachi. Shoshiling, xudo xohlasa. Ular narxi, obunachilar, 1 800 000 so'mdan. Ishqibozi bo'lsa, telefon qiling, tamom. Доставка xizmatlari ichida olib borib beriladi. Qo'ylarimiz o'ta zo'r lekin. 1 800 000 so'mdan, obunachi, shoshilamiz. Xudo xohlasa, bunaqa narsa, bunaqa qo'zi qo'chqor sovg'a ololmaysizlar, xudo xohlasa. 1 so'm sarfsiz qo'y boqaman degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, videoni tas yuborib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, layk bosib tursalaring, 1 800 000 so'mdan доставка xizmatlari Samarqand, Buxorogacha tekin. Telefon qiling, xudo xohlasa, Andijon, Farg'ona, Qo'qon, Tashkent, любой yerga olib borib beramiz. Sirdaryo. Telefon qiling, xudo xohlasa, доставка xizmatlari ichida olib borib beriladi. Munchog'i bolalardan so'ragan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, o'ta zo'rlardi, obunachilar, shoshilib qolamiz. 1 800 000 so'mdan, shoshiling, tamom. Bunaqa narxda bunaqa qo'zi ololmaysizlar, obunachilar. Maza qilib boqib yuraman degan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, o'tni ayamaydigan variantlarida. Hurmatli obunachilar, oxir partiyamizga, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, oxir partiyamizga yana barra qo'z so'ragan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, soni 8 bosh bulardi ham, bittasi qo'chqor, qolgani to'liq. Xudo xohlasa, qo'zlar sifatlari zo'r. Barra qo'z olaman degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, qo'zlar sifatlari unaqa yiltir variantlaridan ham bor. Qo'ylarimiz sifatlari o'ta zo'r. Bittasi qo'chqor, qolgani sog'liq, xudo xohlasa. Bir kishi olsa maza qilib boqib yuradigan variantlarda, obunachilar. Xudo xohlasa, o'sha sarfsiz qo'y boqaman degan akalarimiz uchun ariqni bo'yida o'tlab yuraveradi jonivorlarimiz. Bundan bariga ariqni bo'yiga haydab yuborsalar, o'zi o'tlab kelaveradigan variantlardan, obunachilar. Soni 8 bosh, sifatlari zo'r jonivorlarimiz, xudo xohlasa, obunachilar. Shoshilamiz, akalar. Bunaqa narxda bunaqa qo'zi topolmaysizlar. Yilda bir bugun bo'ldi bunaqa narx. Xudo xohlasa. Ular narxi, oxir narxi 1 700 000 so'mdan, доставка xizmatlar ichida, hamma yo'q ichida olib borib beriladi. Qo'ylarimiz o'ta sifatlari zo'r, xudo xohlasa. 1 700 000 so'mdan tavsiya qilamiz, obunachilar, shoshilamiz. 1 700 000 so'mdan bunaqa qo'y topa olmaysizlar. Xudo xohlasa, u 19 2 million chiqarish keragi yo'q. Sifatlari zo'r. Obunachilar, shoshilamiz, xudo xohlasa. Bugungi chiqqan qo'ylarimiz hammasi arzon chiqdi, xudo xohlasa. Laykni bosib, kommentariyaga bomba qilib turasizlar. Ishqibozi bo'lsa, telefon qiling. Xudo xohlasa, 1 million 800 ming so'mdan shoshilamiz, akalar. Bittadan layk bosib, kommentariyani bomba qilib turib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, obunachilar. Shoshilamiz. Telefon nomerlar 24 soat ishlaydi. Telefon qilaverasizlar o'ylanmay.